Qadimgi Yunon shifokori Gippokrat shunday degan edi. Yurish inson uchun eng yaxshi doridir. Bu ayni haqiqat. Yurish bepul, oddiy va qiyinchiliklarsiz mashq. Bu ham jismoniy, ham ruhiy salomatlikni yaxshilaydi. Aynan qandayligini biz sizga aniq aytib beramiz. Videoning oxirigacha biz bilan qoling va yurish sizga qanday yordam berishi mumkinligini bilib oling. Krossovkalaringizni olib sayrga chiqishdan oldin kanalimizga obuna bo'ling va barcha yangiliklarimizni kuzatib boring. 10-chi raqam miya holatini yaxshilaydi. Kansas universiteti tadqiqotchilari yurish kabi past yuklamali mashqlar erta qarish oldini olishini va Alzheimer kasalligi rivojlanish xavfini kamaytirishini isbotlashdi. Dunyo bo'ylab 35 milliondan ortiq odam Alzheimer kasalligidan aziyat chekmoqda. Afsuski, vaziyat tobora yomonlashmoqda. Olimlarning fikricha, bu raqam keyingi 20 yil ichida 2 barobar ortishi mumkin. Yaxshi xabar shundaki, faol hayot tarzi bilan shug'ullanadigan odamlarda bu kasallikni rivojlanish xavfi ko'p o'tirganlarga qaraganda ancha past. Bularning barchasiga sabab ularda xotira va o'rganish uchun mas'ul bo'lgan miya hududi gippokampning kattaligidadir. Bundan tashqari, yurish stressni kamaytirish va endorfinlar ishlab chiqarish orqali umumiy ruhiy salomatlikni yaxshilaydi. U nafaqat miya salomatligi uchun mas'ul bo'lgan birikmalar ishlab chiqarishni, balki neyron tomirlari va hujayralarning o'sishi va omon qolishini ham rag'batlantiradi. 9-chi raqam ko'rish qobiliyatini yaxshilaydi. Hayron qoldingiz-a? Oyoqlaringizni harakatga keltiring va ko'zlaringizga yordam bering. Ular qanday umumiylikka ega bo'lishi mumkin? Xo'sh, birinchi navbatda yurish glaukoma bilan kurashishga yordam beradi. Ko'zlardagi bosimni normallashtiradi. Glaukoma ko'z ichiga suyuqlik to'planishi tufayli rivojlanadi. Bu ko'z bosimini oshiradi. Bosim esa o'z navbatida optik asabga ta'sir qiladi va ko'rish yomonlashishiga olib keladi. Amerikalik olimlar glaukoma xavfini kamaytirish va hatto simptomlarni yengillashtirishning eng yaxshi usullaridan biri sifatida yurishni tavsiya qiladi. Agar siz o'zingizni glaukoma haqida qayg'urish uchun juda yosh deb hisoblasangiz, yurish umumiy ko'rish qobiliyati uchun yaxshi ekanligini bilishingiz lozim. Shuningdek, har qanday mashqlar ko'zlar tomonidan yuborilgan tasvirlarni qayta ishlaydigan miya qismini mustahkamlaydi va rag'batlantiradi. Shuning uchun ko'proq piyoda yuring va ko'zingizni kelajakdagi muammolardan himoya qiling. 8-chi raqam yurak kasalliklarini oldini oladi. Yugurish yurakni mustahkamlashga yordam berishini bilsangiz kerak. Ammo bir qator olimlarga ko'ra, yurak xastaligi va insultning oldini olishda yurish, yugurish kabi samaralidir. Har kuni yarim soat piyoda yurish yurak qon tomir kasalliklari kabi jiddiy muammolardan uzoqlashishga yordam beradi. Yuqori qon bosimi va xolesterin darajasini pasaytiradi. Shuningdek, qon aylanishini yaxshilaydi. 7-chi raqam o'pka hajmini oshiradi. Yurish aerob mashq hisoblanadi, ya'ni qonga kislorod oqimini oshiradi va toksinlar hamda zararli moddalardan xalos bo'lishga yordam beradi. Boshqacha aytganda, yurish o'pka uchun juda foydali. Chuqurroq va to'g'ri nafas olish orqali o'pka kasalliklarining ayrim belgilari sezilarli darajada yaxshilanishi mumkin. Stress va o'pka xastaliklarida qabul qilinadigan dorilar immunitetni zaiflashtiradi. Uni yaxshilash uchun siz uydan tashqarida vaqt o'tkazishingiz kerak. Shunday ekan, har kuni yurishni boshlashingizga nima xalaqit beradi? 6-chi raqam oshqozon osti bezini mustahkamlaydi. Xoh ishoning, xoh ishonmang, yurish yugurishdan ko'ra diabetning oldini olishda ancha samarali. Duke universitetida tadqiqot o'tkazishdi. Unda 6 oy davomida yugurganlarga qaraganda tez-tez yuradigan bir guruh shakar moddasini o'zlashtirishni 6 baravar yaxshi natijasini ko'rsatdi. Qon tarkibidagi shakarning samarali taqsimlanishi oshqozon osti beziga biroz dam berib, kamroq insulin ishlab chiqarilishiga sabab bo'ladi. 5-chi raqam ovqat hazm qilishni yaxshilaydi. Ichak saratoni xavfini kamaytirish uchun kuniga atigi yarim soat yurish kifoya. Shuningdek, umumiy hazm qilish va ichak faoliyatini yaxshilash borasida ham samarali. Yurish oshqozon ichak xastaliklari tashxisidan keyin ham foydalidir. Bu ajoyib fakt 150 mingdan ortiq erkak va ayol ishtirok etgan tadqiqotda aniqlandi. Jismoniy faollik darajasi ichak saratoni bilan og'rigan bemorlarning soni bilan solishtirildi. 4-chi raqam mushaklarni mustahkamlaydi. Mushak tonusi va vazn yo'qotishda ham yurish haqiqiy ko'makchidir. Kuniga atigi 10 ming qadam yurish sport zalida to'liq mashq qilish kabi samarali bo'lishi mumkin. Ayniqsa biroz tezlik qo'shsangiz yoki tepaga ko'tarilsangiz. Asosiysi hammasini to'g'ri qilish. Tanangizni to'g'ri tuting, tirsaklaringizni to'g'ri burchak ostida bukkan holda silkitib, tos suyagini qimirlatmang. O'zingiz uchun optimal tezlikni toping, lekin yugurmang. Bunday yurish tana uchun tiklanish vaqti talab qilmaydi. Shunday qilib, ertangi mushak og'rig'i sizni yana yurishingizga to'sqinlik qilmaydi. Agar sizga ushbu maslahat yoqqan
bo'lsa, videoga like bosing. 3-chi raqam: suyaklar va bo'g'imlarni mustahkamlaydi. Yurish bo'g'imlar harakatchanligini yaxshilashi, suyaklar yemirilishini oldini olishi va hatto sinish xavfini kamaytirishi mumkin. Bir qator olimlar bo'g'imlardagi og'riq va yallig'lanishlarni kamaytirish uchun kuniga kamida 30 daqiqa yurishni tavsiya qiladi. Suyaklarni mustahkamlash osteoporozning oldini olishga va suyak yemirilishini kamaytirishga yordam beradi. 2-chi raqam: bel og'rig'ini bartaraf etadi. Yurish sizni xalos etadigan yana bir kasallik bu bel og'rig'i. Bu jiddiyroq mashg'ulotlar paytida beli og'riydiganlar uchun haqiqiy najotdir. Bu past intensivlikdagi mashq bo'lgani uchun yugurish yoki kuchli mashg'ulotlardan farqli o'laroq og'riq yoki noqulaylikni kuchaytirmaydi. Yurish yumshoq to'qimalarga ko'proq ozuqa moddalarini yetib borishini ta'minlaydi va sog'liq uchun juda muhim bo'lgan qon aylanishini yaxshilaydi. Yurish davomida umurtqa pog'onasi barqarorlashadi va tanani tik tutadigan mushaklar mustahkam aytgancha, tananing to'g'ri va tik bo'lishi bo'yingizga bir necha santimetr qo'shadi. 1-chi raqam: ongni tinchlantiradi. Ong va tana bir butundir. Shuning uchun bu element ham bizning ro'yxatimizdan o'rin olgan. Aytgancha, psixiatriyani yorituvchi mashhur Amerika jurnali depressiyaga chalingan 50 kishi o'rtasida o'tkazilgan tadqiqot natijalarini e'lon qildi. Haftasiga 5 marta 30-45 daqiqadan yurish ularning holatini sezilarli darajada yaxshilagani ma'lum bo'ldi. Agar yurish klinik depressiya bilan og'rigan bemorlarga yordam bersa, u odatdagi yomon kayfiyat yoki charchoq bilan qanchalik oson kurashishini tasavvur qiling. Ayova shtati universiteti tadqiqotchilarining yana bir guruhi yuzlab kollej talabalari bilan tadqiqot o'tkazdi. Talabalarning hayoti qanchalik mushkul ekanini hammamiz bilamiz. Hech kim ularga bunday ta'sir haqida aytmagan bo'lsa-da, yurish ularning kayfiyatini yaxshilagan. Do'stingiz yoki sevganingiz bilan sayr qilish sizni baxtga chulg'aydi va kayfiyatingizni ko'taradi. Bonus: fit formulasi. Agar siz allaqachon ko'chaga chiqib sayr qilishga tayyor bo'lsangiz, yana bir daqiqa sabr qiling. Fit formulasini eslang. U poklik, tezlik, intensivlik, vaqt va makonni anglatadi. Agar siz yuqori darajaga erishishni istasangiz, ushbu komponentlardan birini tanlang. Biron sababga ko'ra siz har kuni yura olmasangiz, haftada 3-5 marta ko'chaga chiqishni odat qiling. Atiga 5 daqiqa chidasangiz, aynan shu vaqtdan oshirmang. Buni muntazam ravishda bajaring va asta-sekin vaqt qo'shib boring. Asosiy va eng muhimi yurishni odatga aylantirishdir. Soatiga 3-5 kilometr yurish yaxshi, o'rtacha tezlik. Agar siz o'z tezligingizni belgilashda qiynalsangiz, bitta qoidaga e'tibor qarating. Yurish paytida siz qulay gaplashishingiz kerak. Sizda xansirash kuzatilsa va yuragingiz guppillab urayotgan bo'lsa, unda siz shoshilyapsiz. Shuningdek, o'zingizni rag'batlantirish uchun qadamlarni ham hisoblab borishingiz mumkin. 6000 qadamni yaxshi maqsad deb hisoblash mumkin. Lekin yana o'sha gap. Agar bu siz uchun biroz ortiqcha bo'lsa, asta-sekin maqsadga intiling va qo'lingizdan kelganicha boshlang. Siz hali ham sog'ligingiz uchun yurishni boshlash bobida motivatsiyaga ega bo'lmasangiz, guruhlarga qo'shilishga harakat qiling yoki biron bir sherik toping. Shaxsiy murabbiy ham yollashingiz mumkin. Axir murabbiyga to'langan pul ko'pchilikni harakat qilishga undaydi. Nima deb o'ylaysiz? Piyoda yurishga arziydigan sabab topdingizmi? Ehtimol siz buni allaqachon boshlagandirsiz va sizda muvaffaqiyat hikoyasi bordir. Buni izohlarda biz bilan baham ko'ring. Video sizga yordam bergan bo'lsa, like bosing va do'stlaringizga yuboring. Kanalimizga obuna bo'ling.